Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab Yuran, O'zbekistonda tanishlarim bor va ular Urunovning yoshi 4-5 yoshga kattaligini aytishgan. Jasur Jaloliddinovning agenti Yuri Belous, O'zbekistonda 12 nafar futbolchi bizning mijozimiz. Sport jurnalistlari o'rtasida O'zbekistonning 2020-yildagi eng yaxshi futbolchisi va murabbiyi uchun ovoz berish jarayoni boshlandi. Barselona prezidentligiga nomzod Neymarning qachon klubga qaytishi mumkinligini aytdi. Eldor Shomurodov ota bo'ldi. UEFA 2022-yilgi U23 Osiyo Kubogini O'zbekistonda qabul qilish bo'yicha OFKga so'rovnoma yubordi. O'zbekiston Kubogi finalida VAR tizimi ishlatilishi mumkin. Rasmiy xabar: Nasaf OFK Kubogi uchun litsenziya oldi. Italiya seriyasi Genova o'z maydonida Milandan ochko tortib oldi. Shomurodov 85 daqiqa harakat qildi. Yuran, O'zbekistonda tanishlarim bor va ular Urunovning yoshi 4-5 yoshga kattaligini aytishgan. SK Xabarovsk ustozi Sergey Yuran Spartak a'zosi Oston Urunov haqida aytgan so'zlariga izoh berdi. U match premyera efirida Urunovning yoshi pasportida kichraytirib yozilganiga shama qilib 4-5 yoshga kattaligini aytgandi. Bu haqida menga ko'pchilik aytgan. O'zbekistonda tanishlarim, murabbiylar bor. Gaplashib turamiz, ular ko'proq narsani bilar ehtimol. Shu bilan birga aytmoqchiman. Kecha aniq bir raqamni aytganim yo'q. U 5 yoki 10 yoshga katta. Biroq buni 100% da tasdiqlay olmayman. Shunchaki Urunov Spartakka o'tganida menga qo'ng'iroq qilishdi. Eshit, u 19 yoshda emas. Bu O'zbekistonda ma'lum bo'lgan faktdir. Nima, katta yoshdami yoki boshqa deya aniqlashtirdim ular menga. Ha, biroz kattaroq deya javob berishdi. Jasur Jaloliddinovning agenti Yuri Belous: O'zbekistonda 12 nafar futbolchi bizning mijozimiz. Rossiyalik futbol agenti Yuri Belous Nobel Arastomiyanning ko'rsatuvida o'zbekistonlik futbolchi Jasur Jaloliddinov va uning atrofida ro'y berayotgan voqealarga o'z munosabatini bildirdi. Lokomotiv iqtidorli futbolchini qo'lga kiritgani shubhasiz. Men klub rahbariyatining o'rnida bo'lganimda o'zbekcha gaplashib olardim. Jurnalistlarni chaqirardim va tanishtirardim. Lokomotiv nima uchun bunday qilmaganidan hayratlandim. Tomonlarning kelishuvi va ishlar haqida fikr bildirishim qiyin. Men shuni aytishim mumkinki, bu 100% shaffof transfer. Futbolchi keldi, bunyodkor esa yaxshigina mablag'ga ega bo'ldi. Uni Tambovga ijaraga berishgani va boshqa voqealar bo'lib turadigan holat. Tambov rahbarlari bilan aloqalarim yaxshi. To'g'ri, u o'ynashni istamoqda. Kubokda maydonga tushdi. Aleksey Miranchuk kabi tayyor futbolchi bo'lganida boshqa gap edi. Ha, kompaniyamiz ko'plab o'zbekistonlik futbolchilar bilan shartnoma imzolagan. Ularni menejerlar ko'rishadi, ma'lumot berishadi. Paxtakor, bunyodkor va boshqa jamoalardan ham futbolchilar mijozimiz hisoblanadi. Umumiy hisobda 12 futbolchi. Jaloliddinov atrofidagi ziddiyatlar bunyodkorning muammosi. Lokomotiv o'z vazifasini bajardi. U erkin agent sifatida keldi. Klub FIFA qoidalariga ko'ra kompensatsiyani to'ladi. Jaloliddinovning shartnomasida esa klub istayotgan pul yozilgandi. Bunyodkor mumaygina pulni oldi. U yerda bir direktor ketdi, o'rniga boshqasi keldi va shartnomani uzoq vaqt topa olishmadi. Bu O'zbekiston, nima, Rossiyada bunday holatlar bo'lmaydimi? Deydi Belous. Sport jurnalistlari o'rtasida O'zbekistonning 2020-yildagi eng yaxshi futbolchisi va murabbiyi uchun ovoz berish jarayoni boshlandi. 2020-yilgi futbol mavsumi ham o'z yakuniga yetib bormoqda. Ushbu mavsumning yakunlariga bag'ishlab joriy yilning 26 dekabr kuni yilning eng yaxshilarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. O'zbekistonning 2020-yildagi eng yaxshi futbolchisi va murabbiyi nomini aniqlash uchun sport jurnalistlari o'rtasida so'rovnoma o'tkaziladi. Yilning eng yaxshi futbolchisi sovrini uchun nomzodlar: Abduvohid Ne'matov, Nasaf, Eldor Shomurodov, Genova, Igor Sergeyev, Paxtakor, Jaloliddin Masharipov, Paxtakor va Oybek Bozorov, Nasaf. Yilning eng yaxshi murabbiyi uchun nomzodlar: Baxtiyor Ashurmatov, Qo'qon, Vadim Abramov, O'zbekiston milliy terma jamoasi va bunyodkor ustozi, Mirjalol Qosimov, AGMK, Ruzuqul Berdiyev, Nasaf, Timur Kapadze, O'zbekiston U19 terma jamoasi va Lokomotiv sobiq bosh murabbiyi. Barselona prezidentligiga nomzod Neymarning qachon klubga qaytishi mumkinligini aytdi. Barselona prezidentligiga nomzod Emili Russo braziliyalik hujumchi Neymarning klubga ehtimoliy qaytishi haqida fikr bildirdi. Biz Neymarning vakillari bilan gaplashdik. Shundan so'ng u Lionel Messi bilan yana bir jamoada bo'lmoqchiligini aytdi.
Ko'plar PSG deb o'yladi, ammo u Barselonani nazarda tutgandi. Ammo hozirda biz uning transferi uchun pul to'laydigan ahvolda emasmiz. Shu sabab qaytish uning PSG bilan tuzgan shartnomasi yakuniga yetishi kerak, deydi Russo. Eslatib o'tamiz, Neymarning PSG bilan tuzgan shartnomasi 2022-yilning o'rtalariga qadar mo'ljallangan. Eldor Shomurodov ota bo'ldi. Terma jamoamiz yetakchilaridan biri ota bo'ldi. O'zbekiston terma jamoasi va Genova klubi hujumchisi Eldor Shomurodov o'g'illi bo'ldi. Shu munosabat Shomurodovlar oilasini ushbu quvonchli xabar bilan tabriklaymiz. UEFA 2022-yilgi U23 Osiyo Kubogini O'zbekistonda qabul qilish bo'yicha OFKga so'rovnoma yubordi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Osiyo futbol konfederatsiyasi bilan yirik xalqaro turnirlarga mezbonlik qilish bo'yicha hamkorlikni davom ettiradi. Xususan UEFA 2022-yilgi U23 Osiyo Kubogini O'zbekistonda qabul qilish bo'yicha OFKga so'rovnoma yubordi. Ushbu turnirning mezboni chempionatni o'tkazish sanalarini aniqlash huquqiga ham ega bo'ladi. Shu o'rinda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi 2027-yilgi Osiyo Kubogini yurtimizda qabul qilish bo'yicha so'rovni qaytarib olgan holda Markaziy Osiyo mamlakatlari futbol uyushmalari bilan birgalikda keyingi Osiyo Kubogi bellashuvlarini aynan hududiy o'tkazishni rejalashtirmoqda. Shuningdek, UEFA tomonidan FIFA tasnifiga kiruvchi U17 hamda U20 jahon chempionatlarini O'zbekistonda qabul qilish imkoniyatlarini o'rganish bo'yicha amaliy ish boshlab yuborilgan. O'zbekiston Kubogi finalida VAR tizimi ishlatilishi mumkin. UEFA hakamlar va nazoratchilar bo'limi mutaxassislari hamda FIFA'ning VAR bo'yicha mas'ul vakillari ayni kunlarda FIFA mutasaddilari bilan O'zbekiston Kubogi 2020 final uchrashuvida VAR tizimidan foydalanish bo'yicha muzokaralar olib bormoqda. Ushbu uchrashuvda VAR tizimidan foydalanish bo'yicha FIFA VAR platformasiga zarur me'yoriy hujjatlarni yuklash ishlari olib borilmoqda. Video yordamchi hakamlar, video assistent referi brigadasi yakuniy test sifatida ertaga bo'lib o'tadigan ayollar o'rtasidagi O'zbekiston U20 terma jamoasi hamda Paxtakor Women vakillari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvida faoliyat olib boradi. Ushbu hakamlarning o'yin davomida ko'rsatgan natijalari hisoboti FIFAga yuboriladi. Shundan so'ng 18 dekabr kuni VAR tizimini rasmiy uchrashuvda ishga tushirish bo'yicha FIFA tomonidan yakuniy qaror chiqariladi. Rasmiy xabar: NASAF OFK Kubogi uchun litsenziya oldi. Osiyo futbol konfederatsiyasi rasmiy saytida kelasi yilgi xalqaro musobaqalarda ishtirok etish uchun litsenziya olgan klublar ro'yxati e'lon qilindi. Unga ko'ra, OFK Chempionlar Ligasi 2021'da ishtirok etish uchun litsenziyaga ega bo'lgan O'zbekiston klublari jami 7 tani tashkil qildi. Paxtakor, Lokomotiv, Bunyodkor, Navbahor, Lochinlari, Metallurg, AGMK va So'x Diyona. Shuningdek, OFK Kubogi 2021 musobaqasida ishtirok etish uchungina litsenziya olgan O'zbekiston klubi bu NASAF. Nufuz jihatidan yuqorida turuvchi Osiyo Chempionlar Ligasi uchun litsenziya olgan klub, agar musobaqaning saralash bosqichida muvaffaqiyatli o'ta olmasa, OFK Kubogida ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ladi. Qayd etish joiz, OFK bayrog'i ostidagi musobaqalarda qatnashish uchun klub sport mezonlari bo'yicha sovrindor bo'lishi va shu bilan bir qatorda litsenziyalash jarayonidan muvaffaqiyatli o'tishi lozim. Italiya A seriyasi Genova o'z maydonida Milandan ochko tortib oldi. Shomurodov 85 daqiqa harakat qildi. Milan Italiya chempionatining 12-chi turida Genovaga safar qildi. Demak, Genova Milan 2-2. Uchrashuvda genuyaliklardan Mattia Destro dubl qayd etgan bo'lsa, mehmonlardan Calabria va Kalulu gol urishga muvaffaq bo'ldi. Uchrashuvda hamyurtimiz Eldor Shomurodov asosiy tarkibda maydonga tushdi va 85-chi daqiqada Radanovichga almashtirildi. Bizda esa hozircha shular, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting.